Akalar, xullas komandamdan obzor. Naqd 3 ta dropga o'xshagan mashinani portlatdik. Mana lutlar sochilyotibdi, hamma lut qildi. Lekin mana u iplos sherigim hali ham lutga to'ygani yo'q. Har bitta lutlarni birin-ketin tekshirib chiqyapti. Yerikmaydi, u sumkasiga qanday sig'adi bilmayman. 3 li sumkam bo'lsa meni tezda to'lib qoladi, lekin buniki 10 li sumkadan battarda. Qayerda lut bo'lsa terib yig'ishtirib kelaveradi. To'lmaydi sumkasi. Yana lutga boraylik deydi. Mayli lut qildik, shuncha lut qildik, lekin bu lutlarni o'zimizga emas, birovlar uchun lut qilamiz-da biz doim. Boramiz, o'lib ketamiz, bitta squad kelib yopib ketadi. Lut birov uchun, biz o'zimiz uchun emas. Shunda ham bu dalbeblar bilmayman, hech ham zerikishmaydi. Yana kimda shunaqa komanda bor, bir o'ynaganda bir kiramiz, shu lut qilamiz, oxirida lutlarni topshirib chiqib ketamiz. Yana oxirida u achiqib qo'yishiga nima keragi bor? Xullas akalar, bizda lut xizmati bor, bemalol murojaat qilishingiz mumkin. Tekinga lut qilib, olib borib oyoqlar tagiga tashab kelamiz.